Endi qaynonalarga ba'zi bir xitoblar. Qaynonalarga taalluqli bo'lgan ba'zi bir masalalar. Bugun kelinlarimiz qanday dinlardan uzoq bo'lishsa, qaynonalari ham xuddi shunaqa dindan uzoq. Qaynona nima ekanligini his qilish olmaydi, tushunishmaydi. Qaynona go'yoki xo'jayin, boshliq. U xohlagandek kelin tasarruf qilish kerak deb o'ylashadi. Kelinni bir buyum sifatida ko'rishadi. Haqqi yo'q, huquqi yo'q cho'ri deb bilishadi. Bu jamiyatdagi munosabatdan ko'rinib turibdi. Rahim shafqat degan narsa yo'q. Dinni asosiy buyruqlaridan bittasi bu rahim. Insonni rahimli bo'lishligi, bir-birlariga o'zaro mehrni ko'rsatishliklari, rahimdil bo'lishliklari. Onalar yoshlari katta bo'ldi, hayotni ko'rishdi, hayotning tajribasiga ega bo'lishdi. 18, 20 va hokazo o'zlaridan teng barobar kichkina bo'lgan kelinni olishyapti. O'zlaridan ancha kichkina kelinni olishyapti. U bilmaydi hayotni. Unga rahim qiling. Unga rahim qilishsin. Birovni farzandi o'zini oilasidan kechdi, o'zini ota-onasidan kechdi. Demak, bu narsa sunnat ekan deb turib, turmush o'rtog'ini uyiga kelib o'tiribdi. Onalar, qaynonalar rahim qilsin. Birovni farzandiga, bir muslimaga, ojizaga rahim qilishsin. Unga to'g'ri munosabatda bo'lishsin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Irhamu man fil ard, yarhamukum man fis sama." Yerdagi zotlarga rahim qiling. Alloh taolo osmondagi zot Alloh sizga rahim qiladi. Rahimli bo'ling. Shafqatli bo'ling insonlarga nisbatan. Qalbi qattiq, dag'al, qo'pol bo'lmang. Hatto payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni sifatlarini Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda keltirganda Alloh subhanahu va taoloni sizga bergan fazliga ko'ra siz rahimli bo'ldingiz, muloyim bo'ldingiz. Va sahobalarga muloyim, xushfe'l bo'ldingiz. Agar qattiq bo'lganingizda, walau kunta faddan ghalidhal qalbi, dag'al, qalbi qattiq bo'lganingizda, lanfaddu min hawli. Siz atrofingizdan ketib qolishardi. Sahobalar siz atrofingizdan tarqab ketishardi. Muloyim bo'lganingiz uchun, qalbi yumshoq bo'lganingiz uchun atrofingizda yig'ilishdi. Qalbimiz yumshoq bo'lishligi bizni jamiyatda o'rnimizni topishimizga atrofimizda insonlar ko'p bo'lishiga sababchi bo'ladi. Va oila borasida qalbi yumshoq bo'lgan qaynonaning atrofida kelini girdib gapalak bo'ladi. Xushmuomala qaynonaning oldiga kelin borgisi keladi. Qattiq gapiraversa, borgisi kelmaydi hech kimni. Xizmat qilgisi kelmaydi, xizmat qilsa faqat norozi bo'laversa. Qilishni bilmaysan, qilmaysan, qoyillatmaysan, usan, busan deb aybini ko'rsataversa. Dunyodagi eng badavlat inson bo'lmaydimi u qaynona? Uni ham huzuridan ketib qoladi kerak bo'lsa. O'zini kulbasiga to'kilib ketayotgan uyiga ketadi kerak bo'lsa. Nimaga qalbi qattiqlik insonlarni tarqatadi? Insonlarni jamlanmasini buzib yuboradi. Mehrli bo'lishlik qaynonalarga beriladigan eng asosiy tavsiyalardan bittasi hisoblanadi. Birovni farzandi. Siz buyurgan, ro'parangizda turgan ayol inson, sizga o'xshagan inson. Kecha xuddi shunaqa siz ham holatda edingiz. Sizga rahim qilishgani uchun bugun siz turibsiz. Yer yuzida rahimli inson bo'lgani uchun siz turibsiz. Agar bo'lmaganda siz ham turmasdingiz. Sizning ham oilangizni kimdir buzib yuborgan bo'lardi.